Yoshlarning bo'sh vaqtini unumli va samarali o'tkazish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bugungi kunning muhim vazifalaridan biri. Shu maqsadda Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidagi 55 ta umum ta'lim maktablarining 330 nafar bilimdon o'quvchilari o'rtasida zakovat intellektual o'yinining tuman bosqichi o'tkazildi. Yigit va qizlarning o'z bilimlarini namoyish etish imkoniyatini yaratgan bu o'yin ularning salohiyatini rivojlantirish, mantiqiy bilimlarini oshirish, kitobxonlikka bo'lgan qiziqishlarini qo'llab-quvvatlash hamda bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun ayni muddao bo'ldi. Bellashuv yakuniga ko'ra faxrli birinchi o'rinni 72 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining o'quvchilari, ikkinchi o'rinni 15 sonli umumta'lim maktab yoshlari, uchinchi o'rinni esa 27 sonli umumta'lim maktabining iqtidorli yigit-qizlari egallashdi. Tashkilotchilar tomonidan g'oliblarga zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichida ishtirok etish uchun yo'llanmalar berildi.